Assalomu alaykum. Dunyo xabarlari kanaliga xush kelibsiz. Agarda siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugungi dasturimizda O'zbekistonda kunlik kasallanishlar soni yana kamaydi. So'nggi sutkada 832 kishida koronavirus tasdiqlandi. O'zbekistonda 6-fevral kuni 832 kishida koronavirus qayd etilib, mamlakatda pandemiya boshidan beri koronavirusga chalingan rasman tasdiqlanganlar soni 229628 nafarga yetdi, deb xabar beradi Sog'liqni saqlash vazirligi matbuot xizmati. Yangi kasallanish holatlarining 30 nafari Qoraqalpog'iston Respublikasida, 20 nafari Andijon viloyatida, 19 nafari Buxoro viloyatida, 10 nafari Jizzax viloyatida 27 nafari Qashqadaryo viloyatida, 12 nafari Navoiy viloyatida, 16 nafari Namangan viloyatida, 43 nafari Samarqand viloyatida, 6 nafari Sirdaryo viloyatida, 41 nafari Surxondaryo viloyatida, 46 nafari Farg'ona viloyatida, 26 nafari Xorazm viloyatida, 101 nafari Toshkent viloyatida, 435 nafari Toshkent shahrida koronavirusga chalingan bemorlar bilan muloqotda bo'lganligi sabab namuna olingan fuqarolar orasida aniqlangan. Ta'kidlash kerakki, O'zbekistonda 18-yanvardan buyon kunlik kasallanish holati 1000 kishidan ortayotgandi. 22-yanvar kuni esa rekord ko'rsatkichga chiqqandi. Bir sutkada 1478 kishida koronavirus aniqlangan. 2-fevralda esa koronavirus bilan kunlik kasallanishlar soni 15 kun ichida ilk bor 1000 tadan kamaydi. 5-fevral kuni 887 kishida koronavirus qayd etildi. So'nggi sutkada 466 kishi Andijon viloyatida 14 nafar, Buxoro viloyatida 22 nafar, Jizzax viloyatida 15 nafar, Qashqadaryo viloyatida 38 nafar, Navoiy viloyatida 16 nafar, Samarqand viloyatida 84 nafar, Sirdaryo viloyatida 3 nafar, Surxondaryo viloyatida 32 nafar, Farg'ona viloyatida 128 nafar, Xorazm viloyatida 35 nafar, Toshkent viloyatida 30 nafar, Toshkent shahrida 49 nafar bemor tuzalib, kasallikdan sog'ayganlar jami 212649 nafarga yetdi va sog'ayish ko'rsatkichi 93%ni tashkil etmoqda. Shuningdek, 2 nafar koronavirusga chalingan bemor vafot etib, kasallikdan vafot etganlar soni 1586 nafarni tashkil qildi. Bundan tashqari, o'tgan 1 sutka ichida 134 kishida pnevmoniya aniqlangan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Dunyo xabarlaridan uzoqlashmang. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiring.